Mashalloh, mashalloh, habibi mashalloh. Ölü hele mele üttele, ölü hele mele vattala vattala Allah. El mazali, Mazali. el esali, Esali. el kedi, Vah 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 vah. el hayibala, el vayibala, el şeyibala. Ha? O'tura. Shumi ba dedilar-ku. Ha, qo'liqingga ko'rsatma bu yerda. Ey, qo'yliq emas. BAA deb turibman. Birlashgan Arab Amirliklari. Ha, Dubai. Dubay. Dubay, Dubay desammi? Oh. Dum Xushrayman desammi? Yoshing 40 dan o'tgan bo'lsa, Dubayda qovurdoq yeysanmi? Manga qara. Ha. Manga bu Dubayda eng yaqqani ishi enimizdagi kiyimlari bo'ldi. Ben bunu sana yakkanını sezdim. Nereden? Bir marta öy yanda. Ha. İşi giyimmi giyip aslan getiyip barayotrading. Va giyinmazadi u. Ha? Bir kuni qistog'da kiyimimni topmay prostinaga o'ranib orqa tarafda aynadan sakrab tushganimni ko'rgansan sen. Uli hala o'tdi hala. Maga Ha. sana bir keding bor edi. Kim degan? Shappi shappik degan. Shop shappik. Ha. Yodim osama jo'ra. Ha? Era chiqib ketdi-ku, to'yi Oh, bo'ldi. oh. Lekin mard ekan. Ha. To'yindan 3 kun burun eldin geldidan eldime gelip shart ettirib taklifnoma berdi to'yina. To'yima boring dedi. Ha. Siz uchun oddiy ustar qilib qo'yaman to'yimda ko'rib o'tiring siz dedi. Yo'q ey. Men ham mardman-ku. Ha. Babochkalarimni, kostyumlarimni giyib, bir Ova. buket, bir buket gulni olib, Ha. dunyoga to'yina bordim. Aha. Haqiqatdan ham ey, kurs tashlab bir ustar, sinf tashlab bir ustar. Men o'zim argi ustar o'tib o'tirdim. Seni o'zing orgis to'la o'tib o'tirdingmi? Bir o'zim emas, mendan oldin gaplashgan bolalar hammamiz bir ustar bo'lib o'tiraverdik. Assalomu alaykum. 2016 2015 aprel. O men mayman. Ey ey, eng zo'r yeri nechik bo'ldi? Eng qiziq yeri diktor mikrofonni oldidan qani endi dedi gelinimizni avvalgi gaplashgan bolalara o'ynasin devadi. Ha. To'yini sovib turgan aka uka ishonib ham o'rtaga tushib o'ynab yotibdi. Ular ham aka. Yo, endi ular so'ng davrani ko'rib so'ng ketgandan. Qizdirib. Manga qara, bizani yoshlikda bir do'stimiz bo'lar edi. Ya bir qoni kam Aziz Sori degan. Shu bolani televizorda ko'rdim. Yo'q, yo'q, Aziz Saridami? Jallanib ketdi hozir u bola. Yo'q a. Shaharda ko'z bo'libdi u. Jo'ra, Ha. u bola ko'z o'birgan bo'lsa, Ha. birovni ko'zi bilan ko'z o'birgan bola u. To'g'ri aytasan ey. Birovni ko'zi bilan ko'z bo'lingcha. O'zingni ko'zing bilan ko'z bo'l, to'g'rimi ko'z? Hey go'zay. O'li hala ko'z hala. Manga qara, Ha. biza Xorazmli bolalar. Ha. Nera borsa g'ururimizni ko'rsatib, hamma vajni oldirib, Ha. stollarni to'ldirib, tashkillarni o'ldirib kelatirmizmi? Albatta, albatta. Bu yerda ham shuni ko'rsatmasak bo'lmaydi. Ko'rsatamiz. Men gaplashamandan qaysi tilda gaplashadilar bu yerda? Shuni Bu yerda liboy degan, og'zingga kelgan gap degan tilda gaplaysan bu yerda. Yo'q-a? Vala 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 deb ketsang oldi izini qo'sh. Bo'ldi, esa menga to'g'ri keladi ekan u. Ha. Men maktabda kur chet til o'rganganman-ku. Yo'q ey. Kur chet til o'qiganman. Ko'p tilni bilaman men. Chet tilini bilasan. 3 tilni bilaman. Aa, chet tilini yaxshi o'rganibsan-da, matematika sal chala bo'pti-ku, ha? Ha, ish qilib 3 tilni bilaman men. Ha. Angliyskiy bilaman, ruskiy bilaman, fransuzskiy bilaman. Fransuzskiy bilasan. Esa chaqir, Chaqiraymi? chaqir ofitsiantni. Bo'ldi. Ay! A, qarabar, a, bizlar, ay! Ikkitasi bo'ldi, o'ldik-ku, ay! Ey, Ha, Azamat ang pivoxonasida o'tiribmisan ya? Ofitsiantga ishonasang bo'ldi bu yerda. Shunda desang kelam. Ishonasang keladi. Og'abek obida o'rgan ketganmi deyman. Shunda turaveradi-ku. Ofitsiant! Sal aksent bilan, aksent bilan. Ofitsiant. Ofitsiant. Yes. Come on baby. انت معلم واحنا منك نتعلم. Good evening. O'zing shunning. Good evening, misters. Welcome to our restaurant Dubai. My name is Jonathan. Men tushunmay Olib turaverma. Men bilimdan- Olib turaman. Men boman ku bu yerda. O'zing gap. O'zim gaplashaman. Hello, thank you baby. Our together because Windows XP. In Telegram кондиционер, volume up down. In on off Cristiano Ronaldo, thank you very much, I love you, printer цветной. What? Gördüňmi, brat dedi. Tushundim dedi. Nolany aýtdyň indi muňa? Bizani o'zlarimizni tanishtirdim. He, o teşkillerde ýaryp oturganymyzny aýtdyňmy agy? O printer dedim-ku, şu teşkil degeni printer degeni. E sen Cristiano diýsen. Vam geldi dedim. E aýtdyňmy geldi? Ha, geldi. Excuse me, misters. Would you like any some? Ey, samsamı ne? Özüň samsam seni, bak samsam ey. Normalny balamyz bu sen. Ey, bir vaj xolismi deb turibdi, qichqiraverma. Ha. Bir vaj yeyismi deb turibdi. Dishes, dishes. Dishing yo'g'anmisan deydi. Günde yuvaman ben dişimmi. No. Eat, eat. Ya 10 yillikini bilamiz, navva yemagi. Meal, meal. That menu, meal. Ha, menudagi ovqatlarni ayt deydi. Nav yeyasingmi, ayt. Ese ben bulan ovqatini yep bilinmen jora. Nav yeysan. Özlerimizni kotur berekten koymasın. Qo'tir barakdash kerak. Kotur berek ayt bir. Nishab tushuntiraman ekan bu. Ağzı yarıp taşıman da yatıyor ku bilemem deb. Yaxshi, yaxshi. We want biza xolimiz degani. We want qo'tir barak. Qo'tir barak. Qo'tir. Qo'tirni tushuntirish kerak bunga. Tushuntir qani? People odam deganim bu. Ava. People Okay. People face odamning yuzi. Ha, uka morda morda. Morda. People face Face. Bang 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 bang. Sevgi tog'lari, traktor kulagan. Qo'tir barak. I don't know what you say. Xamir tayyor emas edi deydi. Kek koysanız da bo'ladi kaminni. Boshqa Next dish. boshqa vaj aytib Please. turibdi. Esa bir sariyog'a dil yali jillatib. Saryog'a dilmi? Saryog'a dil. Sarıyağa deal? No, saryog'a dil, a saryog'a dil. Saryog'a dilni tushuntirish kerak. Sarıdan başla sarı sarı. Sari yog'a dil, ha? Sari yog'a dil. Sari. Yellow. Yellow. Okay. Yellow. Yog' yog'. Yog' ha? Yellow oil. Ey ya Ramush o'yini tushunib turgani yo'qmi? Yo, sari yog', sari yog'. Yellow oil Okay. and Dil. What? Esa Jasur yaxshi. O'zing boraver, men boraman uni yerlara. Ha, bu yerga. O'zi to'g'ri aytgan ekanlar, odamni nechik bo'lishini bilsak o'zini chetga chiqdi. O'zing Bu yerga dilni shart tushuntiring axir menga. Esa kerakmidi uning ovqat? Dil aralashgan ovqat yeymiz. Boshqa ovqat aytaymi? Boshqa ovqat ayt. Yumurta varak aytaymi? Ay qo'y, sana ey. Ha. Ha, dilni shunday tushuntirib tursan, xudo biladi yumurta barak ishlab tushuntirasan sen. Yaxshi o'tir, o'tir bir gap bo'lar, o'tir, qo'tir. Kerakmidi? Aytmaymi? Aytma, отказ ovqat yeymiz. Tushunmaydi uning desang. Outcase. X прачка. Igor. Now ayting esa. Просто чай ichib o'tiraveraylik. Просто чай deymi? Bo'ldi. Come on. Просто чай. Просто чай. Tea. Okay. Tea, tea. Yeah. Misters, excuse me. Ha. Have a question. Savolim bor deydi, qarab. Ayt, ayt, ayt. Where are you from? Nedan sizlar deydi. O, danishtir bizani. We are from Uzbekistan. Uzbekistan. I know Uzbekistan. Bilaman deydi. Sports very popular. Sportlarimiz mashhur deydi. Yo'q, ey. Artur Taymazov, Abdulla Tangriyev, wrestling. Yeah. Rustam Kasimjanov, chess. Shaxmat, shaxmat. Yeah. Iroda To'laganova, tennis. Yeah. Alexander Genrich, football. No. Xorezm, Yeah. musicals. Yeah. Komiljon Otaniyazov, Yeah. Og'abek Sobirov, Yeah. Rahmatjon Qurbanov, Yeah. Aminzoda. No. Kudrat Suvanov. Yeah! I am Zyoma Kudrat Suvanov. Vatandash, Qishloqdash. Gaybu. Excuse me, misters. Tell me about country. Ýurtuň hakda aýdyp ber diýdi. Aýdyp ber. Come on, my friend. We live in Uzbekistan. Uzbekistan is very beautiful and most popular country in the world. We live in Urgench. Urgench is very, very beautiful city in the world. We love Uzbekistan. We love our country. Ine bize Gawayadamyz. Men, Jessi, Mälle Iba, Dım ýaman bolup durupdy. Kola 10 000 som. 30 000 som. Lekin kamady. Aha. Gel Ha? Makara. Işi bu Gawaya. Makara Işi. Bize bir yere samolyotda geldik ha. Hawa. Qaysi reys bilan geldik? Nodayam qaysi reys bilan geldik? Qaysi reys bilan geldik? Quronboy reys bilan geldik. O'tirmadik ya, завоз arkada. Birdi. Yo'q, hey, unni reys emas. A unni reys ne? Nechik? Ya bolla aytib turadi-ku. Birinchi reys, ikkinchi reys deb. Nechik ya? Aeroportda. Ha, uchinchi reys bilan geldik, shuni aytmaysanmi? Yana bir aytib ber. Uchinchi reys. Yana. Uchinchi reys. Yana. Uchinchi reys. Nima shundan so'rab tursan? Endi ko'p bo'ldi eshitmayapman bu so'zni da, shunga aytdim. Ey, maqara. Men moq VIP reys deyman-ku, charter reysda shunga. Nechik? Yoqdimi? Zo'r. Gavoy Aral zo'rmi ekan? Yoqdi. Haz etdingmi? Haz etdim. Ilhomlandingmi? Oldim. Yubarasan. Ha? She'rni. She'rnimi? She'r yubar. Oroldamiz, plyajdamiz, qizladim ko'p. Xo'shroyi yuzlab, minglab, красивый блондинка, xipcha belli g'unchalab, ko'rib ko'zing quvonadi. Gaplash bemalol tanlab, koreys, o'ris, nemisam bor. Negrni ko'rib, voy jalliq u bu. Meva chiva har xil sok. Beda aroqliq закуска yo'q. Ey, ko'p arak ichaverib, bo'lib qolma yana bir xalta vodka odamlar o'xshab semirib ketasan. Ichma, yaxshi emas, qo'y. Nechun seni настроение ng yo'q? Axir beda yedim vaj yo'q. Agar bo'lsa meni qornim to'q, ana shu negringga bo 1 2 3 o'q. Mana qara, she'r bilan aldanman, lekin ben uncha yoqmay turibdi ma ber. Yoqmay turibdisin, ey, bera kimlar kelishini bilasanmi? Kimlar keladi? Ha, ey, bera dunyodagi eng boy odamlar kelib, quyoshda загар olib ketadilar yotib. Mana qara, u eng boy odamlaring bera kelib загар olayincha, uy yana borib qishloqdagi opagasidan havorasa bo'lmaymi u bolalar? To'g'ri aytib tursan. Men o'zim tushundingman. Загар nam olaman, havornam olaman. Ikkisini teng olib boraman. Bilasan-ku meni. Lekin sen har oy bir yerlara borasan, qara. Har oyda bir davlatga borib dam olmasam, ko'nglim joyiga tushmaydi. Ina masalan, o'tgan oyda vulkanizatsiya degan shaharga borib dam olib keldim. Shundan beri damim chiqmaydi. Чётки. Zo'r, zo'r. Zo'r, Ben lekin- o'tgan oy borolmay qoldim. Sen ko'rsanmadingmi? Men o'tgan oy uyda dam oldim. Qo'ysan Jasur, uyda dam olib bo'ladimi? Xotin, Nechun? bola chaqa, vaqt. Ey, tomoshani eshit. Xotin yiqilib tushib, dilini tishlab so'llolmay qoldi. Bir hafta. Bir hafta shunday dam oldim endi jo'ra. Shunday dam oldim. Uyni ko'rsang tinch, osuda. Xohlasang televizorni esik bolni ovozini eshitasan. Xohlasang radioni esik bolni ovozini eshitasan. Xohlasang bolalarni ovozini eshitasan. Uyda shunday ovozda bor ekan, men 5 yil oldi eshitmayapman ekan jo'ra. Bo'lmaydi, bo'lmaydi. O'ylanganlarniki bo'lmaydi Yo'q, baribir. yaxshi, yaxshi. O'ylanmaganlarniki zo'r. Ina o'ylanmaganlar bormi? Voh, ko'rdingmi? Hazat turibdilar. Hayot shularniki, hayot bizaniki Jasur, ey. Uylanganlar bormi? Bechora bizani damimiz ham chiqdi. Ko'rdingmi ina? Ina. O'ylanmaganlar zo'r. Sizlarda boku, в общем, o'zi Nosi zo'r. Nosi zo'rligini aytaymi? Biz ayna o'ylanmaganlar kechki 12 da ko'chaga chiqib botirmiz. Birov nera botirsan deb so'ramaydi. Soat 1 mi, 2 mi, 3 mi, 4 mi kelamiz. Birov nedan kelding deb so'ramaydi. Va qara, men ham shunday 12 dan keyin chiqaman 1 2 3 4 Ov. 5 Ov. 6 Ov. 7 ga ham yurayman. Ishlatib yuribsan unda? Endi kunduz yurayverasan jo'ra. Hech kim Hey, bo'lmaydilar bizdaniki. O'ylanmaganlarda romantika bo'ladi. Sizda romantika yo'q. Hey, Nao romantika? Yozishmalar jonim, Bounty akang, Mars akang, Snickers akang deb turadi kimlardan. Munni romantika bizda ham bo'ladi. Ov. SMSda jonim, pampers akang, qash akang, kartoshka piyoz akang, go'sht akang. Ey, Pampers. Pampersda romantika bo'lam. Jillimisan sen? Ha? Romantika degan boshqacha bo'ladi. Ina men senga ham yaqinroq qilib tushuntirib beraman. Ina gechda yotibman. Сообщение keladi. Jonim, nedasiz deydi. Uyda yotibman deyman. Sen rasmini yerib bering deydi. No? Ya подарка qo'yaman, shu rasmini yerib bering deydi. Ha. Ina turing birsi. Boshqa qiz urdi. Ha. Kechki soat 2. Jonim, nedasiz deydi. Uyda yotibman deyman, uxlab deyman. Ha, yaxshi, turgandan keyin urib bering deydi. Keyin nima deding? Bo'ldi, turgandan urib beraman dedim. Qiziq, bular ham kallasi. To'g'ri, lekin biz sal telefon masalasida sal cholashamiz lekin. Bo'lmaysizlar sizlar, o'ylanganlar. Qo'rqasizlar. Sizlar boku, telefonni shunday parollab tashlaysizlar endi. Ish точка dan boshlisadan ibera chiqarib, imnatib akkat turib, imnat turib, через райцентр o'tib, stadionga kelib, Gullesga olib borib, natib to'xtatasizlar parolni. Rostdan ham shunday lekin. Sizlardan hech kim parol? Bizlarniki shunday. Nima ham parol? Bir chiziq ochilib ketadi, bo'ldi. Qo'rqinmiz hech kimdan. Sizlar qo'rqasizlar. Eng qo'rqadigan vajlaringiz ham telefon. Даже boniga kirganda ham telefon bilan kirasizlar. To'g'ri. Endi xotin Qo'rqasizlar. yummaga kirganda lekin axir telefonni ochib qo'yishimiga ko'p tushganmiz shunday-da. Qo'rqasizlar. Shunday To'g'ri, ishlasizlar. Lekin biza xotindan qo'rqib shunday turamiz. Sizlarda xotin yo'q, nechun sizlar telefon bilan boniga kirasizlar? Endi yuvingan vaqtda iching qisadi. Muzika qo'yib, natib yuvinib tursang. Qaddi qomati. Pak pak pakana yorim mana. Tak tak takana yorim mana. Mar mar marli yarim mana. Bari baring 3 metr quri joyimdan. Tushunmayman. O Yevropalik qiz u. Biza bilan gaplashmaydi, bizlara qaramaydi u. Ben nedan bilib O'tirib bera. My love. Veronica. Oh, My love. Oh. My life. My wife. My five. Zo'r TV, Karavan, Sevimli Istiqbol. Kanallardan ham kim bu? Baqara eri u, eri menimcha. Ha, hech kim bilan gaplashmaydi Oh, degan bilib. oh, Veronica, Veronica. Do'stimning jufti haloli. Do'sting bor, nima g'aming bor? Do'st birla obod uying, gar bo'lsa u vayrona ham. Do'st qadam qo'ymas ekan, vayronadir Veronica. Friend, friend. Do'sting Jo'rasi, yaqin jo'rasi. Oh, my love, my love, my love, my love, my love. Ona? Ey, endi bo'ladi oddiy hol. Ey, my love, imanda o'qiysiz. Manga qara, ko'payishdi-ku bular. Значит, bizda ham shans bor. Bir ko'ramiz. Bir ko'r. Ey, bira bo'lgan menga bo'ladi, bas. Basaymi? Manga qara, yana kim devding? Eri, Eri. Qaysi eri? U ikkinchi, sari. Eridan ruxsat olavering, bo'lmasa Давай. uyat bo'ladi. Bir gaplash. Mister, Me? Excuse me. One minute. Okay. What is your name? My name is Desmond, Mr. Desmond. Mr. Desmond. Okay. Yo'q, xotiningiz mumkinmi bir marta? Uchrashuv shunday klubga borib, dance dance, ozgina cheese miz yeb, keyin ko'chaga chiqib sit down please, stand up, sit down please, stand up. Keyin sen meni, men seni tanimaysan. One marta, please. One marta. Okay. Oh, Of course. Baqara, добро beraverdi bu. Welcome. Baqara, Jasur, bu Mr. Desmond demadi, bu Mr. Yezmon o'xshaydi bu. Baqara. Bas! Bosaymi? Bas. Mrs. mumkinmi o'rtasini sahnaning? Kiyimlarini maqta, sochini maqta, durishini maqta. My baby, my life, my baby, my life, my favorite animals. I love you, my baby. Your hair, very beautiful hair in the world. Oh, your dress, very beautiful. Oh, your ishton. Oh, your носки very beautiful носки in the world. Oh shit! Dick, my friend! Ha? Give my friend! Срочно give my friend! Ha? Esing qurg'ay, my friend! Yaxshi, yaxshi. Yechma, my friend! Yaxshi. Thank you, my friend! My best friend in the world! Hech qachon yechma, my friend! Yaxshi. Uxlaganingdam yechma, my friend! Yotganingdam, yuvinganingdam yechma, my friend! Hamma vaqt kiy, my friend! Hamisha kiy, always kiy! Manda kiyaman a? My friend, always degani hamisha, hamma vaqt degani. Ha. Yechma. Ochiqsan-ku, my friend. Esing o'lgaysan, my friend. Davom et, davom et. Excuse me, miss, my friend, ha, ozgina bijg'igan. Novdayin endi. Davom et, qara. Seni sana uylanaman. Ikkita man uylanadi. Miss, come here, come here, come here. We fly to Uyan. Our wedding day. Wedding day. Our wedding day in Ivadulla to'yxona. Og'abekani ayt. Og'abek Sabirov singer. Orqangni singerini aytasanmi? Shut up. Couple, my friend. O'zim gaplashaman. Og'abek Sabirov singer. Lablari shakardan ham sujum sujum. O'rgilay o'zim o'zim. Ko'kiling dizim dizim. Sen meni yuragim, sen o'zing o'zing. Jonalar shirin sening. Seni qara jujing jujing. Davom et, davom et, davom et. Baqira, baqira. Baqira. To'yimizda odam ko'p bo'ladi. Ha, our wedding day a lot of people come. Dim ko'p. Very a lot of people come. Dim dim ko'p. Very very a lot of people come. Вообще ko'p. Чересчур a lot of people come our wedding day. Baqira. My baby. Odamlar o'ynaydi, aroq uradi, ayt. Ha, ladies, gentlemen, dance, dance, and 50-50. Again, dance, dance, again, 50-50. Again, dance, dance, again, 50-50. Again, 50-50. Again, 50-50. Oshqozon уже обратный 50-50. Karam salatlar 50-50. Baqlajon salatlar, tovuq go'shti, lo'li kabob 50-50. Hamma bir-birini ustuna 50-50. Ko'ynaklar 50-50, ko'chaga chiqib gazonni ustuna 50-50, salmani ustuna 50-50. Oh shit, think, my friend. Yechdingmi yana? Maniki emas u 50-50niki u. Hey, guys! No, What you say? O'zing guys, av jo'ralaring guys. What you say, understand? Maqara o'zbekcha so'zla bizlara. Go. Tur, tur. Nima deysan? Yigitlar, yigitlar, bir narsani bilinglar. Biz Yevropa, biz rivojlangan, we, you orqada qolgan. Oh, noda tursan, my friend, chiqib ber, chiqib ber, chiqib ber, my friend. Yechib ber, my friend. Go'z. Oh! Oh my God! Gi, gi, my friend, gi, gi, gi. Omar, senga munosib. Gi, my friend. Gaplash, my friend. Gaplasha o'zing. Noda tursan. Come here, come here. Ha, boshla. Biz Yevropa, biz hamma narsada birinchimiz. Bizadan keyin. Bizda Madonna bor. Olmaxon Hayitova. Bizda Michael Jackson bor. Og'abek Sobirov. Bizda Mike Tyson bor. Isroil Madrimov! Bizda butun dunyoni figurasi bilan lol qoldirgan. Bizani yurtni qizlari ibo hayosi bilan, or nomusi bilan butun dunyoni lol qoldirgan. Come here, come here, come here. Bu nima? Bu bizani Urganchdagi здание. Здание. Necha etaj? 4 etaj. 4 etaj. Agar bu bizda bo'lganda 44 etaj bo'lar edi. Sizlarda bo'ladi shunday. Nechta xonasi bor? Bir 50 xonasi bor. 50 xona. Agar bu bizada bo'lganda 400 ta xonasi bo'lar edi. Sizlarda bo'lsa shunday bo'ladi. Nechta? Ha, na Odamlar bor ichida? Ha, bir 100 odam bor ichida. 100 ta odam. Agar bu bizada bo'lganda 4000 ta odam bo'lar edi. Sizlarda bo'lsa shunday odam bo'ladi lekin. Sizlarda bo'lsa shunday odam. Mana qara, nonni ko'z turtdi bu o'zi. Ha, bizani jillixonamizga ko'z turtdi. Bizda Amerikada Tentaur minorasi bor. Bunga minora kerakmi? Bizani Xivoda kalta minor bilan uzun minor bor. Kaltasi kerakmi, uzunimi? Bizda Oyga birinchi bo'lib amerikalik Nil Armstrong chiqqan. Hey, Bakara u oying'a, u Armstrongdan burun bizani xonqallar chiqib sholanallab ketgan. Mana buni eshitinglar. Kiki, do you love me? Are you ready? Are you never never never? Keltursa yuz baloni o'shal bevafomaya. Maqom challenge. O'zbekiston. Bizni futbol Fransiya jamoamiz bu yil jahon chempioni bo'ldi. Qochdi, qochdi. Bizni futbol bo'yicha O'zbekiston terma jamoamiz Yechper my friend, yechsan. Bizda dunyoga mashhur qo'shiq bor. Ko'rib turibmiz, hali yotganda ham uxlab o'tirsan eshik bo'ladi. Bizda dunyoga mashhur haykallar bor. Yaxshi. Eshit. Amerikada ozodlik haykali. Fransiyada Eyfel minorasi. Non, rien de rien. Bo'ldimi? Ответ есть? Ответ ni zo'ri bizada. Marhamat, haykallarni zo'ri. Bobomiz Jaloliddin Manguberdini haykallari. Yevropali birisi bilan tushdi ko'z ko'za. Xorazm neru deydi, qarang bu so'za. Tushuntirishni boshladik, yanqi go'k ko'za. Bu gapni oqil odam quloqini oladi. Xorazmni kuchini bilgan biladi. Dunyo sanab bilmas edi, Xorazmiy bo'lmasa. Amerika topilmas edi, Beruniy bilmasa. Jahon diz cho'kar edi, Jaloliddin o'lmasa. Bu gapimni ma'nosini tushungan tushunadi. Xorazmni kuchini bilgan biladi. Michael Jackson deydi gami sira past. Madonnani maqtaydi manga gaplab tars. Komiljon, Og'abeka hech biri yetmas. Xushsoatni Donald Trump eshitadigan vaqtlar keladi. Xorazmni kuchini bilgan biladi. Apelsindan yaxshi Xazarisni olmasi. Prado shart emas, bo'ladi pitnakni damasi. Taysonni vaqti o'tdi, ina Isroil bizani yurtni bolasi. Bu gapimni hamma ma'nosini dim yaxshi tushunadi. Xorazmni kuchini bilgan biladi. Xonni avlodimiz, xonni avlodimiz abad xon bo'lib qolamiz. Shu sho'rda, shu qumda o'sgan bolamiz. Yurta dil deyizganni dilindan olamiz. Hali vaqtlar keladi, butun dunyo ta'zim qiladi. Xorazmni kuchini bilgan biladi.